Assalomu alaykum akalar. Bugun biz Gollandiyada chekka qishloqda ishlayapmiz. Ishdan kelayotganda bir narsani ko'rdim. Bu g'ozmi bu, bilmadim. Bir-birlarni bir narsa beraylik, och qolib ketibdi. Tuxumini kattaligini qaranglar. Nima bu? Laylakmi bu? Bilmadim. Juda katta narsa ekan. Nimaligini kommentariyaga yozinglarchi, nima ekan bu? Buncha katta katta tuxumi. Stros bo'lmur. Qorni ochiq olib ketibdi buni. Gollandiyada bitta narsa yomon ekan, o'sha nonni musorga tashlarkan. Mana shu narsalarga bersa yaxshi bo'lardi. Buncha jana qarama kichkina deymi. Nechta tuxum bor ekan, bir sanalikchi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ta tuxum bor ekan. Bu tuxum juda katta narsa ekan. Ne bo'lasini qarang, kichkina ekan.